Mana qaranglar. Orasida eng Orqada qimmat. Hammasi ichkisi ololgan. Olmaydi bo'ling. Nima qilibdi? Ustoz, iltimos. Nega bo'lmasa olib chiqib qo'ymading? Ustoz, man Dars payti. Shu gap, ustoz, zaryadga turibdi, ustoz. Qoch, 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 yura, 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 yura. Yo'q, ustoz, unaqa qilmang. Qoch. Mana qizlarni qaranglar. Mana uni qaranglar. Shabnam, 4 kilo chaplasang ham oqarmaysan. Bu shuncha sizlar befoyda bilmaysiz. Ustoz, bu шутка deb. Baribir oqarmaysan. Amerikaliklar bo'ladi, bor chaplab tashlaydi. Hozir ham chaplaydi. Hamma chapsiz chaplaydi. Man tabiiy go'zalman, ustoz. Bo'yamayman. Bo'yanasan chaplagan bo'ladi. Mana dars payti telefonlarni yashirib olib qo'yganlar. Qolganlar bilan ishim yo'q. Mana orqaga qo'ydim. Hayda, Anvar. Hayda orqaga. Kimniki ana birinchi telefon? Shuncha telefon ketadi.